O'tkirjon, jigar, berakeling, bu so'radigan joy lekin. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun 2026-yil 19 aprel. Navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Hozir mana sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Buni размер lari 150 ga 250 тент li qilib berdik. 15 ballonlarda мост lari буровой труба, 52 sonlari kobaltga фаркоп, elektromontajlarni ham qilib berdik. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aka, qayerdan keldingiz? Biza G'ijduvon tumanidan keldik. Pritsepimiz ma'qulmi sizga? Pritsep ma'qul. Bultur mart oyiga ham bitta заказ bergandik, taxlab olib ketgandik, undan baraka topdik. Mana Temurbek sexlarida yana ikkinchi pritsepimizni taxladi. Mana nasib bo'lsa olib ketyapmiz. Ishlari sifatli. Kelib hamma narsasi joyida, ko'rib xursand bo'ldik. Ishlariga omad Temurbekni. Nasib bo'lsa yana buyurtmachilarni topib kelamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Obunachilarga ham tavsiya qilasiz bunaqa pritseplarni? Obunachilarga ham tavsiya qilamiz. Bu pritsepimizni akamizga 11 million so'mga berdik. Sizlarga ham shunaqa pritseplar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiraman. Shu nomerlarga aloqaga chiqib kelaverasizlar.